Bugungi videoda biz Huawei smartfonlardan qulay foydalanishni va ilovalar o'rnatish haqida gapiramiz. Qaytgancha Play Marketdan foydalanishni ham ko'rib chiqamiz. Bilasiz, turli xil cheklovlar sababli Huawei boshida Play Marketsiz qiynalib qolgan edi, lekin gaps yo'qligini bildirmaslik uchun Huawei o'zining tizimi va ilovalarini taqdim etdi. Ulardan biri albatta bu Harmony OS rasmiy operatsion tizimi. U Android ilovalar bilan bemalol ishlashi mumkin. Uning asosiy pluslaridan biri bu mustaqil tizim, yangi imkoniyatlar va albatta ekosistema, ya'ni boshqacha qilib aytganda barcha qurilmalar bir-bir bilan birga ishlashi. Ekotizim haqida biz mana bu yerda batafsil gapirgan edik, o'tib tomosha qilishingiz mumkin. Hozir esa ilovalar mavzusiga qaytamiz. Avval App Gallery'da ko'pchilik ilova va o'yinlar bo'lmagan, lekin hozir u anchagina kengaydi va rivojlanishni davom etyapti. Eng kerakli mashhur programmalardan boshlab, masalan, o'sha Instagram, Telegramdan tortib, o'zimizning milliy ilovalarimizgacha bor. Click deysizmi, PayMe va hokazo. Xullas, Huawei bunaqa katta to'siqlarga qaramasdan o'zining mahsulotlari, tizimlari va ilovalarini rivojlantirib kelmoqda. Bunga yana bir misol Huawei Mobile Services obalochkasi. Ya'ni Huawei'ning rasmiy ilovalari, masalan, uning ichida Huawei ID akkauntlar tizimi ham mavjud. Bir narsani inkor qilmaymiz, App Gallery'da siz barcha programmalar yoki o'yinlarni topa olmaysiz, balki u katta ehtimol bilan mashhur emasdir. Lekin siz uni agar wishlistga qo'shib qo'ysangiz, u keyinchalik albatta paydo bo'ladi. Bu vaqtda esa siz uni paydo bo'lishini kutib o'tirmasdan, shunchaki Petal Search Global qidiruv tizimi orqali uni topib, bemalol o'rnatib olishingiz mumkin. Yana bir alternativ variant bu APK Pure. Bu ilovalar va o'yinlarning alternativ katalogi va u yerda siz deyarli barcha ilovalar, o'yinlarni bemalol topishingiz mumkin. Qolaversa, siz u orqali ustanovka qilgan barcha programmalarni avtomatik tarzda yangilab turishingiz mumkin. App Gallery esa rivojlanib to'ldirilib kelishini inobatga olsak, tez orada APK Pure ham kerak bo'lmay qolishi mumkin. Muhim va kerakli ilovalarga kelsak, ularning aksariyat qismini siz App Gallery'dan yuklab olishingiz mumkin. Aytaylik, yana o'sha bank va pul almashish ilovalari, ijtimoiy tarmoqlar, o'yinlar hammasini siz bu yerda topishingiz mumkin. Masalan, Click, PayMe, Apelsin, messenjerlarga kelsak, Telegram yoki uning analogi Plus, ijtimoiy tarmoqlarga kelsak, mana masalan, Instagram ham bor. O'yinlar kerak bo'lsa, PUBG, Free Fire, hammasini topishingiz mumkin va yana bir ko'p ishlatiladigan ilovalardan biri bu albatta musiqa, navigator, onlayn kinoteatr va hokazo. Ko'rib turganingizdek, kundalik hayotda ishlatiladigan barcha kerakli programmalar bu yerda mavjud. Agar mabodo u bu yerda yo'q bo'lsa, siz uni bemalol Petal Search orqali topishingiz mumkin. U avtomatik tarzda App Gallery'ning o'zida variantlarni chiqarib beradi. Play Market'ga kelsak, undan ham foydalanish imkoni bor. Buning uchun bizga faqatgina G-Space kerak bo'ladi. Avval uni App Gallery'dan yuklab olamiz. Yuklab oldim. Akkauntimga kirdim. Va u o'zi qanday ishlaydi? G-Space shunchaki sizning smartfoningiz ichida virtual qurilma yaratadi va barcha ma'lumotlarni o'sha yerda saqlaydi. Ya'ni juda qo'pol qilib aytganda, bu smartfon ichidagi smartfon. G-Space ichidagi Play Market orqali barcha ilovalarni yuklab olishingiz mumkin. Ular muammosiz ishlaydi. Har doim bu yerga kirib o'tirish ham shart emas. Kerakli ikonkani asosiy ekranga chiqarish imkoni bor. YouTube misolida ko'radigan bo'lsak, u ishlayapti. Hozirgina yuklab oldim. Hamma funksiyasi mavjud va bemalol foydalansa bo'ladi. YouTube'dan G-Space siz ham foydalansa bo'ladi. Buning uchun biz App Gallery'ga kiramiz, uning Quick App ko'rinishini yuklab olamiz va bemalol foydalanishimiz mumkin. Quick App bu yuklab olmasdan foydalanish mumkin bo'lgan ilovalar, ya'ni u smartfoningizda joy egallamaydi. Demak, bugun biz ilovalardan foydalanishni ko'rib chiqdik. Agar sizda savollar qolgan bo'lsa, ularni izohlarda yozib qoldiring. Biz ularga barchasiga javob berishga harakat qilamiz. Hammaga xayr.